ChatGPTdan o'tay. ChatGPT aka o'xshaydi. ChatGPT aka, yaxshimisiz? Zo'rmi? Ishlaringiz, ota-onangiz yaxshimi? Qarang, men bitta molim jo'g'ollida, shuni topib bera olasizmi? ChatGPT aka, men bitta uyazim kerakda, buni ham bitta topib bering. Padashag'ing nega semiz bo'lmasin? Semiz bo'lsa maza qiladi. E, ketman, bundan qayerdan topib beradi bu senga? Oğlum, molni topaylik, mana bu yerga ketgan desin. Shuni bitta topaylik, bitta molni. Agar molingiz shaharning boshqa bir joyida yo'qolgan bo'lsa, sizga yordam beradigan bir nechta narsa bor. 1. Mahalliy politsiya bo'limiga murojaat qiling. Ular Mahalliy yo'qolgan politsiya buyumlar deydimi? haqida yordam berishlari mumkin. E, nangni ham ko'r. Yur, oqtarak bundan ko'ra. Aniq chiqma, mana moling topdim. Ha, tipratikonku bu. Ey. Yerga bak ha. Bo'shalo. Siz kimsiz? Men jinman, tila tilagini. Voy, voy, ra'nati. Ra'natlar radikulit. Voy bilma, voy, voy, voy. Qaysi g'ordan qutqarding? Ayt, uchtalagini bajo keltiraman. To'xta, men seni topdim, birinchi tilagim, uyim qasrda birga. Ikkinchi tilagim, bundan kerak, uyazim kerak, semiz kerak emas. Ey, bundan kerak deysanmi? Ha. Ay, ani o't ko'ryapsanmi? Ana qora otdimi? Ha, ko'ryapman. Enamni ham ko'rsanmi telpak? Otni kuchidan bo'lsin menga ham deyapsanmi? Hozir men seni boplayman. Ey, men ham bitta tilak aytay, bitta. Buni iloji yo'q. E, nima uncha xasis jinsiz? Siz bitta aytang. E, e. Ha, mayli, ayt, ayt. Qulog'ingizga aytaman. Ha, ke. Sog'lik, salomatlik. Bo'pti. Endi men ketdim. Omadlaringni bersin. Ulan emgurlar, endi men sharmanda bo'lib, endi men nima qilaman? Tinchlikmi? O'rtaga qara ot kimniki? Valinikidi. Ha, bu ayol ekanku. Nima qilyapsan? Ana tilak menikidi. Ishonmagin do'stingga, samon tiqar po'stingga.